pistolet. Bunda ishlatishga to'g'ri. Xullas bitta hammom bitirdik. Oqbera qishlog'ida kichikroq hammom bitirdik mana. Arzon byudjetga kirganda rakovina, oddiy oynalar bilan tepada 50 talik Royal Aristonimiz. Bu yerda esa 1,5 ga 1,20 doimgi dushovoy. Aparadan geçelim. Xullas, har doim so'raysizlar, nech pul ketdi deb. Bu hammomimizga 7 million so'm xarajat ketdi. Tashqarida ham ozgina ishlar bor edi, 3,5 million xizmati bo'ldi. Kimga xizmatlar kerak bo'lsa, telefon raqamimizga telefon qila olasizlar.